Mol baribir mol deytsam, mol ham xafa bo'lsa kerak. Hozir dam olishga bitta joy keluvdik, qidirib. Mana ahvol. Qayoqqa borsangiz bor-ku, mana shu axlat, yegan, ichgan narsani tashagan, ketgan. Mana shu ketaman deb shunchalik qiyin-a, mana shuni yig'ishtirib ketish. Azizgina bo'lsa ham insof kerak-da. Iltimos, o'tirgan joyinglarni yig'ishtirib, tozalab, ko'tinglarni tozalab ketinglar. Mana ahvolga qarang. Bu yerni ham hozir tozalab, yig'ishtirib ketishga harakat qilamiz. Molda ko'ryapsizmi mana, yana pamperslar, yana nimadirlar, shundoq tashagan, ketgan. Hech bo'lmasa mana shu adnaraziviylarni olsalaring bo'ladi-yu. Mana nima ketdi? Ali 5 minut ketdimi yo'q? Aka 2 minut. O'tviding kamayib qolmadi? Farosatliroq ekan. Yig'ishtirib bu yoqqa tashlab ketdi. Loy ketma. Mana yig'ishtirib qo'ydik. Boyga axlatxona, tut joy bo'ldi. Ketgan bo'lsa bir 5 minut vaqtimiz ketdi. Xullas, hammaga murojaatimiz, ketinglarni tozalab, yeb ichib o'tirib bo'lganinglardan keyin yig'ishtirib, tozalab olib ketinglar.